Omadlari bersin. Koma polvon, Kamoliddin Xo'ja polvon. Bir zalkaga tashlab keldi Koma polvon. Omon bo'lsin. Omadlarni bersin, yangi yo'l. Ba'zi qardash akamiz Ergashiga qassob farzandi omadlarni bersin, Shahramboy akamizning Boy tuman avlodlari bilan yangi yo'l. Koma polvon. Koma polvon. Ana Shahramboy akamizning dadalari Ergash qassob bobomizning o'sha mashhur Boy tumor avlodlari.